kechqurunlari, ya'ni bir inson bor, kechqurunlari kitob o'qishni yaxshi ko'radi, ya'ni kunduzi qandaydir o'qiy olmaydi. Kechqurun o'qishni yaxshi ko'radi. Kechqurunga kitob o'qib, masalan, ilm olib, dunyoviy ilm olib, aynan din emas, dunyoviy ilm uchun kitob o'qigan inson nafl namoz o'qigan insondan ko'ra yaxshiroqmi yoki nafl namoz o'qigan inson yaxshiroqmi? Endi bu niyatga bog'liq. Masalan deylik, bir jamiyatda tibbiyot, mana hozirgi kunda butun xalq boshi qotib turibdi. Agar shu virusni asli zardobini topilsa, buni harakatda kechasi bilan kitob o'qib, shuni millatga yordam beraman, harakat qilaman desa, dunyoviy masalaga o'xshaydi o'zi. Tibbiyot masalasini qidiryapti. Buni orqasidan pul ham topadi misol uchun. U napildan ustun turadi buniki. Lekin bu degani mutlaqo napil o'qimay qo'yaversin degani emas. O'sha nafl namozga nima? 2 minut, 5 minut, 3 minut vaqt ketadi. 2 rakat nafl namozini o'qib, Allohdan so'rab, kitobini o'qisa ham bo'laveradi. Ya'ni bunaqa narsalarda bir-biriga muxolif qo'ymagan afzal. Namozini o'qib, Allohdan so'rab, yana ilmiy faoliyatini, harakatini qilaverish kerak. Lekin ikkalasini ham o'zini o'rni bor. Endi millat muhtoj bo'lib turgan narsani topib shu millatga foydam yetadi desa, u juda katta ajr. Hatto bunga o'xshagan masalan Ibn Abbosdan bir rivoyat bor. Bir kishini Ibn Abbosdan emas ekan, Hasan Basriydan, tobiiylardan bir kishiga odam jo'natadilar. Chaqir kesin bir kishi hojatmand ekan, ko'rgani boramiz deganda, u kishi men e'tikof o'tiribman deydi. E'tikof sunnat. E'tikof o'tiribman deganda Hasan Basri aytadilarki, payg'ambar alayhi salatu vasallam e'tikof o'tirganlarida bir kishi o'zini ehtiyojini so'rab keladi. Shunda chiqib ketadilar. Siz e'tikofsiz deganda bir musulmonning ehtiyojini qondirish uchun yurgan inson mana shu masjidimda falon yil e'tikof o'tirgandan afzal deganlar. Odamlarning hojatini qondirish, ularning qiyinchiligini ahvoldan xabar olish, kasal bo'lsa holidan xabar olish, kambag'al bo'lsa uydan xabar olish. Bu payg'ambar alayhissalomning masjidida e'tikof o'tirishdan ustun turadi. Demak, mana shu narsalarni biz bilishimiz kerak. Din faqatgina rituallardan iborat bo'lib qolmasdi kerak. Ritual degani ko'rinishda har doim vaqti kelganda qilinadigan odatlar. Qarasangiz yotib turadi, namoz o'qiydi. Albatta bu sharafli ish. Lekin bu sharafli ish insonni insonlarga foydali odam bo'lishiga chorlash kerak. Allohga sajda qilayotgan odam Allohning buyrug'i sahih Buxoriyda bor. Bandam nimaga meni ziyorat qilmading deydi. Faida maridtu falam ta'udni deydi. Qachon men bir kasal bo'lganimda meni ziyorat qilmagansan san deydi qiyomat kunida. Shunda sen qanday kasal bo'lasan, axir Robbil olaminsan san deydi banda. Deganda Alloh taolo falonchi kasal edi. O'shani ziyoratiga borganingda uni oldida meni toparding deydi. Biz namoz o'qishdan maqsad Allohni topish u roziligini ya'ni. Kasalni borib ko'rsak, o'shatda ekan Allohning roziligi. Ya'ni namozdan namoz bizga markaz, Allohni tanishimiz uchun har kunlik va'damiz. O'sha va'dalar ichida faqat namozni o'zi bilan emas, shu namoz bizga yo'nalish ko'rsatgan Allohning roziligi, odamlarga yordam berishga harakat qilishimiz kerak. Endi dunyoviy diniy deyapmiz, niyatga ko'ra dunyo masalalari haqida ham harakat qilgan musulmon din ma'nosida ajr olaveradi. Ya Rabbi al-'ibadi wa antashat ruhi